Qurbonliqqa ketadigan qo'chqorlar bor ekan degan 2026-yil 20 may. Quloqlari butun qo'chqor qo'zilar bor ekan, брат da. Alaman desangizda, qurbonliqqa zo'r. Нормальный vaj, dimam qimmat vaj emas, dimam arzon ham emas. Necha so'mdan necha so'm oding bular? 6'dan 5,5 alayım ben. 6'dan 5,5 oding kelishtirib beradilar, telefon nomerlari bilan qo'yaman. Telefonlashib olaverasizlar qurbonlik uchun. Obunachilar. Ayting nomeri: 90lik 436 436 79 28. 79 28 murojaat etasizlar. Har turli sortidan bor ekan. Брат lar. Yerem bor başka. Izi ko'p dedilar yana. Dumbalarına qarang, qo'chqorlar zo'ridan zo'ri bosin. Zo'r kerakmi bo'lma? Bunga qarasangizlar, dahshat o'ch tushibdi bozor. Dik qurbonlik vaziyat. Qurbonlikqa ketadi, zo'ri. Zot ham yaraydi. Qurbonlik ham ketadi, alamon deganing a. 2026-yil 20 may Bag'atdaman. Videoroliking boshini shuni qo'ydim. Sifatli bach. Telefon nomeri bilan qo'yaman, izi bor deydi. Telefonlashib olaverasizlar. Puli necha so'm buning? 11 deb turibman. 11 million aytilishi. So'radimi? 8,5 bermadim deydi. Alaman desangizlar, telefon nomerini qo'yaman. Qo'yi qo'chqor hammi acaba? Telefonlashib olaverasizlar. Ayt nomeringni. Qo'yi shu 3 yosh. Undan ham 94'te 94lik 618 618 98 38. 98 38 savdoni bersin. Qurbonlikqa ketadigan zo'r qo'chqorlar bor ekan. Necha so'm, necha so'm bular? Necha so'm? 6,5. Buning? Pris degan sizgami? Pritsepteni birov olib tur. Izi bor aq, to'g'rimi? Izi bor. Telefon nomeri ayting. 97lik 97lik 790 790 77 78. 77 78 telefonlashib olaverasizlar. Qurbonlikqa zo'r berishdi obunachilar. Quloqi butun ekan. Jonivorlar turishini qarang, bir-biridan zo'r. Qo'chqormi bular, qo'yma? Necha so'mdan? Tushar 5'ten. 5 milliondan aytibdilar. Qimmatchilik emas, kelaverasizlar, нормальный baho. Ber 5 ta ham bile 5 berib olmaysizlar, kelishtirib beradilar, berib xayr pul bo'ladi. Bir evde olsa baş gelişme. Zo'r etib kelishtirib. Necha? Necha so'm olgan? 8 million. Necha dish? 2. 2 dish ko'zaga obunachilar. Urug' ham yaraydi, qurbonlik ham ketadi. Zo'r vajda tushgan bir bozorda dahshat vajda. Bular ana deysizlar. Necha so'mdan? 6,5 milliondan aytilib turibdi obunachilar. Hammasi qo'chqor. Bir-biridan zo'r, ko'rdingizmi? Sifatiga qarang. Bularda obunachilar ko'p ekan. Telefon nomerini qo'yaman. Qurbonlik ajab bo'lib bir yerlar. Telefonlashib olaverasizlar. Kelishsangizlar, доставка etib beradilar. Ayting nomeri. Ayting nomeri. 99 969 969 68 25. 68 25. Telefonlashib olaverasizlar. Har turlisidan bor ekan bularda obunachilar. Zo'ridan zo'ri deydi-ku. Bu sari. 6 million. Necha dish? Dish buzma. So'radimi bozor? Necha so'rabdi? 5 million bermadim deydi. Shuni 2 million 200 bo'lsa beraman deb turibdi yana. Shunaqa. Bular oldingizmi bu? Nechada oldingiz uch qo'zini, qo'sha qo'zini? 2 million 700. Bu ne? 2 million 600 ikkisini. 2 million 600 deb bular olib turgan. Реальный bo'lib turgan voqea bozordagi obunachilar. Polvonlar olib boqmaqay. Katta qo'chqorlar bo'lsin. Zo'rini boqchaqmi, mo'ma qara. Necha so'mdan bo'ladi, direktor? Yo'q. Har turli sortidan bor ekan, qara. Necha so'mdan bo'ladi? 5,5. Ha, 6. 6. Orqada 4,5. Aksi 5. Orqasi 5 dedi. Tuzman qo'zan. Dish buzman qo'zilar obunachilar, bularda turi ko'p. Getchilar necha so'm shalpon quloqlar? Getchilar sog'liq kecha 1 litrdan ziyod suti bor. Ha, ular necha so'm? 2 million so'mdan. Qo'ylar? Qo'ylar 2 milliondan boshlanadi, 3,5 milliongacha. 3,5 million odam. Obunachilar, telefon nomerini qo'yaman. Telefonlashib olaverasizlar. Bularda qurbonlikqa ketadigan qo'chqor ham topiladi, qo'y ham topiladi, hamma o'zi bor. 95 95 Şöyle gösterip verin yine yan başını ıslanır. 95 153 30 70. 30 70. Ish qo'chqorlar ham shu yigitga hammasi bir odamdan. Buvang bolalari bular. Telefonlashib olaverasizlar. Bular kimdan bu? Necha so'mdan necha so'm odam bular? Bir de 2,5 milyondan Ha. 2,5 milyona, 3 milyon 600'e bak. 2,5 milliondan 3 million 600 gacha. Yaqin nomerga telefon uraverasizlar. Buvang Hammasi nomeri shu. qo'chqor. Hammasi qo'chqor ekan. Bir de bayram 3 milyon 600, 4,5 milyon, 4 milyon Ish qilib yo'q turini o'zi yo'q buvangda telefon ursangizlar tapasizlar. Bu yerde yine bir 70-80. 70-80 bo'yida debdilar yana. Savdangiz bas. So'm qo'chqor. 8,5. 8,5 million turibdi obunachilar. Zot ham yaraydi, qurbonlik ham ketadi. Bozor so'radimi? Ova. Necha so'radi? 6,5 7. 6,5 7 so'rab turibdi deydi obunachilar. Nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayt telefon nomerini. 88 88 211 211 necha? 64 44. 64 44. Savdoni bas uka. Nima qarasizlar? Qurbonlikqa keraging bormi yana? Necha so'mdan necha so'm olding bular? Direktor? 4,5, 5,5, 6. 4,5, 5,5, 6, qara 6 obunachilar. Bularda izlar doim bor. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib o'zingiz erishib olaverasizlar. Ayting nomerini. 91lik 91lik 995 995 17 17. 17 17. Savdangiz bersin. Qarasangizlar, necha sortidan kerak sizlar. Hammasi qusur. Nishab samirdirganlar bu qara. Yaqindan qarang. Demir deydi. Necha so'mdan necha so'm olding bular? 5'ten de tutmuş. 5 milliondan aytib turibdi. Bularda obunachilar izi ko'p. Qurbonlikqa kerak desangizlar ham topiladi bular dardilli sortidan. Yine. Gap isboti bilan. Nish qilib kerak sizlar? Har turlisidan bu. Turi ko'p. Eng qimmati necha so'm bular ichida? 5,5. Eng qimmati 5,5. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayting nomeri. 93lik 93lik 881 881 66 88. 66 88. Zo'ridan zo'rlar bor. Ko'rdingizmi? Necha so'm oldingiz hozir? Sotiladi. Necha so'm? 2,5 million aytib turibdi. So'radimi? So'radimi? Ama sonra Necha so'radi? 2'ye. 2ga bermadim deydi. Izi bormi yo bir donami? Oxiri shu. Oxir ekan. Savdangiz ber. Bratkina. Necha so'mdan necha so'm olding? 5 milliondan qisroq hammasi. Izi bormi? Izi bormi boshqa yana? Ayt telefon nomeri. 88 458 30 27 mi? 30 70 ekan. Kelaverasizlar, bratishada ko'p emish izi. Necha so'm? 7 million aytib turibdi. Obunachilar, bularda hamma sortidan bor. Necha sorti desangizlar ham. Bular necha so'mdan? 250 dollarda? 250 dollardan. Bular süt yo'nalishida, to'g'rimi? Buni enalari necha litrda süt deydi? 2,5 litr beradi deydi sütü. Nomerini qo'yaman, bunda turi ko'p, hamma balo bor bunda yana. Necha kuvach kerak desangizlar topiladi. Asartamir. Telefonlashib o'zingiz olarsiz. Ayt nomeri. 77lik 796 76 70. Savdoni bersin. 100 so'm qaytaman sen uchun qaytdim. Necha? Kasbini qaytmadim ki. Ortalık oldu, ortalık usta. Kasbini Ortalık. qaytmadim. 63 so'm berdi. Ortalık oldu. Qaytmadim sana 100 so'm. 6 milyon 300. Ortalık oldu. Zo'r ver. Endi 100 so'm emas. Bularda obunachilar ko'pmicha ko'zda. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashaverasizlar. Qurbonlikqa ketadi besh ko'p topiladi bular. Ayt nomering. 94'ten 94'te 319 319 05 05. 05 05 yine ekan savdo turibdi. Endi 100 so'm emas. E besazlar turibsiz 100 so'm uchun. 500 kaç tutmuz ha buna 100 so'm qo'shib So'm berdim ha. Sen pul verme. 27 Qo'shib 500 qaytdi. 100 so'm qaytdim sen uchun. Ağa ortalık oldu değil mi? 100 so'm qaytdi. Rost acaba 100 so'mdan kaçmaz 500 100 so'm ichida qo'yaman. Ağam ben şu ucuz tasmini qaytmadim. 6 milyon 300 ming beraman deb. 100 ming beraman deb turibman ha. Yo'q, endi. Ben sana al demem qo'ymasam. Sen 100 so'm qaytdim. Bize 100 so'm qaytdi, siz 100 so'm qo'shing endi. 100 so'm qo'shdim. Yo'q, endi ala 100 so'm bilan Ey, bo'lashinglar desa turibsizlar. Uyat 2 yem dövdi odam. O'ylasang dim yomon bo'ladi. E, siram yomon bo'ladi. Be palvo 50 ming so'm. Gap emas, 100 so'm. Sen shu 600 100 so'm sotsan. 100 so'm qaytdi biza. Xayr ko'rmaylar. 6 milyon 600. 6 milyon 360 64 olsa beraman dedi. Bu 6 milyon 3 63'e so'rab turibdi. Ben 50 so'm beraman. Alıp beresh. Yo'q, 50 demez, 50 bo'lsa qaytdi. Ben 50'ni ben 50. Alın net. Yo'q, shu 64 bo'lsa beraman sana. Bo'lsin. 6 milyon 400 olsa beraman dedi. Bo'lmasa bermayman dedi. 100 100 so'm qaytildi, siz 100 so'mga tashlab sizlar meni so'rab qo'shing aka. Suratga yozib qaytmaysiz. 100 so'm qaytdim. Kasb. Qaramay ukam, qo'chqorlarni ko'rasizlar bir xalqqa. Qurbonlikqa so'yiladi. Gel qarang. Qaysisini sotding? To'sini bossan shaqir shukuratib. Ha, buni ukamatdi. Necha so'mdan bular? Bittimi? 6 million 300 dan sotildi, obunachilar. Hozir qo'chqor. Bir arzonchilik. Qana ko'rasiz, qani maqta, qani maqtachoq o'zing nong maqtachoqsan. Shularmi? 130dan so'yib beramiz. 130 ming so'mdan so'yib beraman deydi obunachilar yine. Durishina qarang. Semizligiga qarang. Ha, o'zi aytilishi necha so'm aytibsan buni? 8 million aytib degan. Telefon nomerini qo'yaman. Bunda har xil sorti bo'yicha shu kishi bitib bozorda. Bunda qachmon qo'chqor bor. Qara. Qachmon qo'chqorim bor ekan bunda, ey, bunga qarasangizlar. Aniq, aniq. Aniq vaja. Bozorga o'tirmadim, ishonni boylab qo'ydim. Addenni qo'yibman shuning uchun deydigan. Yo'q, aniq. Yarog'i qara. 4 tish ko'zi. Necha so'm buni puli? Harom bo'lsin, elimda qochgan bo'lsa qo'chqor. Puli necha so'm? Puli 11. 11 million aytib turibdi. Gapimga javob deydi qochmonligini deydi. Alaman desangizlar nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayt nomeri. Endi hali to'liq chiqyapmanmi? 4 tish toza buzibdi. 90 chalik. 97 97 791 791 90 14. 90 14 telefonlashaverasizlar biroz kishi bilan. Zo'ridan zo'ri. Xivada gel. Xivada qochmon qo'chqor kelishtirib beradi. So'raganimni ololmaydilar. Necha so'm? 7,5. Buning? Bom 7,5. Qo'lingizdagi? 9. Bu kichkinalarni? Ular kim? Birotta obunachilar zo'rlari bor ekan. Qurbonlikqa so'yaman desangizlar, zot ham yetadi. Alaman desangizlar nomerlari bilan qo'yaman. Zot haligi ish berish tavsiya etaman ish ikkisini. So'rag ikkisi. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashib o'zingiz kelishib olaverasizlar. Ayting telefon nomeri. 95 755 76 10. Zo'rini tarbiya chekkan alasanglar. Savdomiz bas. Zo'rini baqchaq mo'ma qara quloq, mo'ma qara, yarog'i qara. Qo'lingga sig'maydi ko'rdingizmi? Necha dish bu? Toza 2 dish hali. Toza 2 dish buzgan deydi obunachilar. Puli necha so'm? 8 so'm. 8 million so'm. Obunachilar buni keyfine baqadiganlar uchun bu. Qurbonlik ham ketadi, lekin keyfine baqsa zo'r. Havosaga baqadiganlar uchun. Nomerini qo'yaman, telefonlashasizlar, o'zingiz kelishib olaverasizlar. Telefon nomerini ayt. 90 99 99 502 502 62 62. 62 62. İzi mo'l deydi, eshitdingizda, telefonlashib boraverasizlar. Manzil neda? 4 yilda emas. 4 yil degan. Telefonlashib olamiz. Savdolashib olasizlar o'zingiz. Savdoni bas. Bu bilan shu oq qo'yma. Enasimi bu? Necha so'm berding? 5 million berdi. Ko'rdingizmi, arzonchilik, kelaverasizlar. Olgan qo'ydan, sotgan puldan xayr ko'rsin ilohim. Ramitan. Necha so'm? 6 million aytib turibdi. 4 tish deydi obunachilar. Qachmon ha? Gapingga javob berasan. Alaman desangizlar nomerini qo'yaman. Qachmonda turibdi, gapimga javob deydi. Urushtirib ko'rib olaverasizlar, urushtiradi Alloh. Zo'r vash, boqmaqa. Ayt nomeringni. 99 99 502 502 62 62 62. Izi bor axir. Bor, bor, ko'p. Izi bor deydi, telefonlashaverasizlar. Sifatli vaj baqchaqni. Necha so'm bu? Go'k. 6,5 million. Oqni? 7. Bu ne? 3 milyon 800. Bular ne de? 3,5'dan. Obunachilar. Ko'z olib baqchaqni ishini olib baqlayki masalalar tavsiya. Ya jirtiq olib birma. Jirtiq bir yildan keyin kelib buni pulini sotib olmaysan. Haqiqiy baqchaqni shundan ol. Alindimi? Alaman desangizlar nomerini qo'yib o'taman. Telefonlashib olasizlar. 93 563 563 41 40. 41 40. Gazet qurbonlikqa so'yadi bor ekan. Necha so'm bu? 7. 7 million turibdi. Bular ham sizlardan emas, bir odammanmi? Bular neda? Obunachilar, qurbonlikqa zo'r vaj olib yeyman desangizlar nomerini qo'yaman. Haqiqiy qurbonlikqa yaraydigan quloqlari butun. Telefonlashib olaverasizlar. Ayt nomeri. 93 93 239 239 1700. 1700. Yog'siz vajlar obunachilar, dimom yog'li vaj emas. Tavsiya etaman. Sifatli vajdan machik. Savdoni bas. Zo'r vaj kerakmi bo'lmasa ota. Чисто afg'on. Deb turibdi egasi. Puli bilan so'rayman. Telefon nomerini qo'yaman. Telefonlashib olaverasizlar. Zota qarab berganlar, bu zota zo'r lekin. O'rnini bering, olib keting. Necha so'm puli? 15 so'm. 15 million aytilishi obunachilar. Necha deyish? 4 dish. Ras zota tayyor ekan obunachilar, zo'r ver. Tavsiya etaman lekin kimga kerak bo'lsa. Qurbonlik ham xuddim zo'r ketadi. Alaman deganlarga nomerini qo'yib o'taman, telefonlashib olaverasizlar. Haqiqatdan ham bozor eldi qo'chqori. Ayt telefon nomeri. 91 869 869 30 07. Murojaat edersizlar. Zo'ridan zo'ri degani 5 mashina ko'rdingizmi? Hamma narsadan maqtamiz. Bundan boshqa keyin. Bundan boshqa ham to'rti bor deydi. Yomon qarasangizlar. Zo'r vaj ekan. Necha so'm ekan buni? 7,5 7,5 million aytilishi obunachilar. Ras qurbonlikka ketadi ajoyib. Bir qozon sho'la bo'ladi bu. So'radimi buni bozor? Necha so'radi? 7'ye yaqalab. 7'ye yaqalab so'radi deydi. Qurbonlikka ketadi, qarmoq asosan yanmoq qochadi. Yog'i kamdan buni. Bularda obunachilar har turli so'rti bo'yna. Ko'rib turganlaringizdek. Buncha so'm? 4,5. 4,5. Bu ne? 5. 5. Hammasi o'rtadan bor. Telefon nomerini qo'yaman. Qurbonlikka kerakni telefonlashib olaverasizlar. Zota boqaman desangizlar ham topib beraveradi bular. Iz mo'l bularda. Aytinglar nomeri. 97 bilan. 97lik 459 459 60 01. 63 01 60 01. 60 01. Savdangizni bersin. Dumbaga qarang jonivor. Necha so'm bu? 7. 7 million. Bular ne? Bular 5,5. 5,5 million. Izi bor sizlarda doim. Telefon nomerlarini qo'yaman obunachilar. Qurbonlikqa zo'r vajlari bor ekan. Telefonlashib olaverasizlar. Ayting nomeri. 91lik 91lik 989 989 37 37. 37 37. Zota boqaman desanglar, keyfine boqchaqlar, qo'chqorlar ham boshaq deydi. Ish buzmon ko'zi. Necha so'm deb uni? Bular 5 so'm. Bu 5 milliondan, 5,5 milliondan. Telefonlashib olaverasizlar. Hammasi ko'zi deydilar yana. Dish buzmon ko'zi ekan. Zo'rni boqchaqni telefon olaverasizlar. Ko'p. Izi mo'l. Boqmaqa zo'r o'z kerak mo'yma qara. Birsi qo'y, birsi qo'chqor. Necha so'mdan bular? Qo'y 3,5, Qo'chqor 4,5. Bular bir yedasa 7 do'stsa beraman. İkisini bir yedasa 7 do'stsa beraman deydi. Izi ko'p bularda. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayt nomeri. 88'den. 88lik 790 790 0045. 0045. Qurbonlikqa so'raysan ko'p. Qurbonlikqa so'yadiganlar ham ko'p deydi. Zo'rlar kerakmi bo'lmaymi qara. Necha so'mdan boshlab necha so'm odam? 6 milyondan 8 milyon abi. 6 milliondan 8 million odam. Buni ichida obunachilar urushadigan ham bor, qurbonlikka ketadigan ham bor, baqiladigan ham bor. Hammasi butun ekan obunachilar. Gap siray sifatli vajda. Qo'shroq vaj olib so'yaman desangizlar, telefon nomerlari bilan qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Sifat nomer 1 har doim aytaman sizlarga. Vajlarga qarang, bir-birini chiroyli. Qurbonlikka yomon ketadi ish qo'shroq vajlar. Bilasizlar. Qurbonlikka nimchola narsa so'yilmaydi obunachilar. Qo'shroq butun narsa so'yiladi. Ishini dish buzman, ikki dish ko'zlar so'yiladi. Alaman desangizlar nomeri bilan qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Iloji boricha dishi buzganini oling. Ayting nomeri. 93 93 747 90 50. 90 50. Bularda obunachilar yuzi ko'p. Nechi sortidan desangizlar topib berib o'ladilar. Tavsiya etaman. Kichkinadan bor bularda. Urganchda. Urganchda adres. Savdangizni bersin. Nima qarasangizlar. Qurbonlikqa zo'r ketadi, zot ham ketadi. Necha so'm? 9 million aytdi. Izi bor axir. Qolmadimi? Izi yo'q bo'lsa nomering qo'yamiz. Savdani bersin. Necha xili kerak era bolami, o'zimi? Necha so'm bu ko'zi? 38. Ena bola bu ikisi. Ena bola. Ena bola necha so'm deding? 6 million 800 olsa beraman dedi. Kelishtirib beradi. Ko'zi dahshat. Ko'zini o'zini 3 oy oldi dedi. Bularda obunachilar yuzi ko'p. Bom senkimi? Buncha so'm senki? 6,5 million turibdi. Dumbaga qarang. Ko'ziga nomer qo'yamiz. Alaman deganlaring bo'lsa, ayt nomeringni. 99lik 442 442 33 36. 33 36 ha. Savdani bersin. Men ukam qo'zilarni ko'rdingiz, men nimkala satgan emas bu hech. Necha so'm pullarini ayt. 6,5, 7,5. 6,5 7,5 aytib turibdi obunachilar. Qo'zi narsa ikki. Qo'zi geliştirib beradi. Telefon nomerini qo'yaman. Bunda urushadigan ham bor. So'yiladigan ham bor. Xohlagan variantingizda topib beraveradi. Non topar inson. U non talab uchun yurgan yigitlar olib sotar emas. Olib sotar ustozlari. Olib sotar emas, olib sotar ustozlari. To'g'risi, halol kasb yo harom kasb emas. Ko'p odam qoragacha bo'ladi. Unga qora tutmak kerakmidi? Sababi non uchun yursan bola chaqa. Halol kasb. Telefon nomeri qo'y. 99 dan 99 dan 153 57 97. Ishini zo'r vajangiz bo'lsa telefon oladi bor. Gelish. Halol mulol yigit. Uncha bir paralarni pesa urib bermaydi bor bu yerga. Xolasangizda terazi ham yuradi. Terazida sizni terazi ham olaveradi. Savdoni basiga. Bozorimizda shu daraja qo'y, qo'chqor ko'p obunachilar kelaverasizlar. Qimmatchilik emas, arzonchilik. Biyin arzonchilik. Necha so'mdan qo'chqorlar? 6,5, 5,5. 6,5 5,5 aytib turibdi yana. 5 milliondan beradi ish bozori alaman desa, deyishga 5 million, 5 million arzonroq qashnatib olib turibdilar, kelaverasizlar. Shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Buning izini yetib bo'lmasak, zo'r kerak mo'min. Arqalarni tushirib. Nechani do'g'an bu? Nechani? Molishamizniki do'g'magan unojin ekan obunachilar. Dumba saqan jonivor ko'rdingizmi? Simental ishini oladi olib boqsangiz. Tavsiya etadiganim shuni sizlar har doim. 2026-yil 20-may necha so'm puli? 65 million aytib. So'radimi? Necha so'radi katalogda? 53 54 million so'radi. Obunachilar, sizlarga bir vaj aytib o'tchakman. Bundan buni bo'g'ozlar ham bor, olaman desangiz. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Har turli sortidan topiladi bunda. Ayt nomeringni. 90lik 664 15 25 telefonlashib olaverasizlar. Zo'ridan zo'ri. Ko'rdingizmi, sifatli vaj, dumba sotdi. Hammasi 1 million edi. Necha so'radingiz? 200 so'm qaytib 18 dan beradi. Yomon bo'lmading molim. Bering. 16 800 so'rab turibdilar, qurbonlikqa so'radi. Bering. Bering. 200 so'm qaytib bering. 718 bo'lib turma ustaga. Bering olib turadi. Semizdeki zo'r. Yomon katta ekan. 18 dan bersam bo'lmaydi. Bu adam boshqa odam u. Bular ketibdi. Kurs so'rab ketadi. Bular baylanib turadi, qarshi ekan. Buzg'anmagan bu. Buzg'an. Ishini ko'ramiz hozir. 100 so'm qaytib. Bering. 18 dan berdim. Ustaga o'zgartmang. Ey, durib ishini ko'raylik hali. 100 so'm. Oyoq berib tursangiz. Inda chiqdi. Zo'rni ko'ryapsizmi sizlar? 2026-yil 20-may Bag'attama, Angusa qarang, baqqana rahmat deb yozaverasizlar. Mashalloh deb qo'ying. Dumba sangan jonivor. Ikkisi bir odamdan ekan. Baqqana rahmat deb yozaverasizlar. Qaysisini so'radim? Nechada so'radim? 62 dan 15 kilo. 62 ming so'mdan 15 kilo bilan so'rab turibdi endi. Qassoblar. Bir-birini sifatli. Savdosi pisa ko'ramiz. So'rab turibdi endi. Dumba solib ketdi ikkisi ham obunachilar. Baqqana rahmat deb yozavering. Mashalloh deb qo'ying. Mana. Bundan ortiq boqish bo'lmaydi. Hammasi bilan boqish. 62 ming so'mdan oldi yine. Ko'rdingizmi? Zo'r bajardi. Hazorasp dehqon bozoriga kiraverishasi bo'ladi, xudo xolasa. Ya savdosi ketib turadi-ku. ...568 kilo geldi. 62 ming so'mdan alındı. Hey! Skidka berdi mi? Berdi mi? Necha kilo keldi shunda? 567 kilo. 62 dan berdi. 35 million 54 ming so'm pul oladi iyasi, mol iyasi. Qaramay ukam navini ol, jastasini olding. Qaysini olding? 31 million 700 oldi. Bo'ladi, yarim. Boraverasizlar biroz yana. Zo'rini oldi. Kimga oldi? 2026 yil 20 may. Bag'atdamiz. Qara o'rta yalay. Qana Ilhom qancha oldi bu? Nechadan? 60 dan. Skidka yo'qmi? Necha? 85. 85. 85. Yo'q. 35 million 100 bo'ldi bu obunachilar. 64 ming so'mdan yetdi obunachilar. 5 kilo skidka bilan. 4 mingdan 5 kilo skidka bilan ketdi. 64. Beray 10 ming so'm bering moliyalar. Tavba Xudoyim, tavba. Dumma. Dumma. Ne qani? Tavba ettim. 558 kilo gram shundan buni obunachilar. 57 mi? 57 gram. 62 mi 63 mi? Yo'q, chiqqan kilosi. Qayda? 58 gram shunday. Navdan eshitdingmi? 35 million 712 ming so'm pul oldi bu mol. Nechadan ketdi direktor? Buncha oldi direktor. Moli pulini aytib bering. Mol necha so'm bo'ldi o'zi? Necha so'm bo'ldi bu puli? Puli 34. 34 million olindi. 580 kilo. 58.600 dan tushdi, arzon tushdi. Alding. Nechadan? 62 milliondan qaytib beradi. Zakon olibdi-ku, biroq ha. Ne qaytib berasan? O'g'il bola o'g'il otangga o'xsha otangga. Mol savdosi bo'lib turibdi obunachilar. 62 mingdan bermaydi. 62 dan tarazdan. Qachoq. Realniy savdo. Xudo xohlasa savdosi pishsa dehqon bozori so'yiladi. Giraverisha dehqon bozori, giraverisha so'yiladi. Mana savdosi ketib turibdi. Realniy savdo. Men so'yaman uni o'zim malaikatni, o'zim so'yaman. Sataman. Ha? Sataman dedim. Alma desang men nechta dedim? 62 ming so'mdan dedingmi? Ava? Ne qaytib berasan? Ne qaytib ne 62 ming so'mdan o'zim. Alaman shu pulni, alaman shu pulni alaman. Ne qaytasan? Qaytib aytdim, Halol mobilni. Bexayrdan Xudon bezor. 100 ming so'm qaytib beraman. 100 ming so'mdan oladi u. Berak. Ay, necha kilo qaytasan? Teraziga chiqdi. Tamam, arka pulinglar chiqdi. 62 dan. Ha, beragi. Atabek qaytibman endi. Ne kadar? Qaytibman. Shek yaptı mı ne ya obunachilar? Necha so'm alding? 32 milyon. 32 million so'm oldi yaqinda. Teraziga qo'ymadingmi? Yok hali indi. Teraziga mindirmabdi. Teraziga mindirsa, terazisidan ko'rasan. Zo'r vajabdi, ko'rdingizmi? Sifatli vaj. Ikkinchi moling ha? Ava. Bu necha so'm bo'ldi? Bu 32 milyon oldu bu. Tam 32 milyon. Ava. Mal sıfatlı. Teraziga mindirdingmi? Ava 500 kilo geldi. 500 kilo geldi obunachilar. 64 milyonga ölçenip alındı. 64 ming so'mdan teraziga oldim deydi. Malın sıfatı 500 kiloluk malının birinci sort malı. He, yana qaysini? Necha olding? 28 milyon. He? 28 milyon. 28 million Messi'ning zo'rini olibdi obunachilar. Xudo xohlasa uydagi 500 kilo yegan mal bilan sifat bilan bu so'yladi ertaga xudo. Yerda ikkisini bir so'yaman dedi ya 500 kilo bilan buni. Malın sifatlari. Baravar biroz kilo yana. Shixlar barobar. Xivada shixlarda so'yiladi. Bo'ldi ha? Qilunchi 59 dan 10 kilo. 59 dan 10 kilo. Yürü bering. Usta pulni bering taratib. 59 mingni 10 kilo bilan ketdi obunachilar. Ana mana O'lchab biz pul bering. 409, 409 kilo. 399 kilogram shunda obunachilar. 23 million 541 ming so'm pul oldi mol. Bu molimiz 62 dan alindi ha? 62 dan 5 kilo skidka bilan obunachilar. ...62dan 5 kilo skidka bilan ketdi obunachilar. Bunu şamakla aldı bunu kurbanlığa koyacak bunu şamakla. Sanjar 62 dan necha kilo skidka beradi? 5 kilo skidka bilan. Necha kilo geldi? 460 ming. 455 gram obunachilar. 28 million 210 ming so'm pul oldi. Algan 28 million 210 ming so'm pul oldi mol. Necha ketdi uka? 64'te. 64 ta skidka bormi? 63 ta 10 kilo. Kilosi to'g'ri kelsa beraman deydi, bilmayman. Hali kilosi to'g'ri kelsa beramiz. Ko'rsada to'g'rilasa beradi. 63 dan 10 kilo bilan so'rab turibdi obunachilar. Az az az. Bas. 63 10 kilo qaytib qo'y dedim, aytdim o'lchab ko'ring, cho'q tutarsa qaraman bo'ladi. O'lchab ko'r dedi. O'lchab ko'ring qara. Teraziye. 10 kilo. Tashib qara. Ayt kiloni. Ana bordilar. Necha kilo? 600 kilo. 590 o. Hava. 37 million 170 ming so'm pul oldi. Necha bo'ldi puli? Puli. Direktor? Ha, probama. Necha kilo geldi? Necha? 538 kilo geldi живой вес. O'zi aytilishi necha aytib buni? Hashara chiqaraver axir. Bas. Kaç. Yaldiz zo'ridan zo'ridan. 1000 kilogacha pul bermaydi bu ko'rdingizmi? Ey bag'at xalqi. Sizlar uchun xizmat albatta. Shuning uchun bir like bosib qo'yinglar, bratishka uchun. Qachon so'yasan buni? Ertang. Ertaga so'yadi, boraverasizlar. 2026-yil 20-may. Sifatli vaj ko'rdingizmi? 25 million oldik dedingizmi? Ay bir tushirib beralım. O'tirib oling bundan, yo yopish. Lipirdiydi u, yanına borib oling uni. Necha geldi? 411 kilo. 411 kilo. 60.800 so'mdan tushdi obunachilar. Necha oldu bu? 58'den. Skidka yo'q axang. Ben beraman pulni. 58. 5 skidkami? Necha? 562 mi? 560 tam. 62. 32 milyon 480 ming so'm pul oldu. Qara, necha so'mga so'radingizda bu ikisini? 32 milyon bo'ldi ha. 32 million so'rab turibdilar. Bu vaqt qaytib turibsiz? Bratishga vaqqa ishi boqqan shuni. Bu bilan kelishsa ham bo'lar edi shuni kishi. Şimdi baba durganda biraz şey hiç deb turmaydi. Ha, bilma. 2026-yil 20 may Bag'atdama.